Bir yigit payg'ambarimiz alayhissalomga kelib, ishi yurishmayotganligidan, hech boy bo'lib ketmayotganligidan shikoyat qildi. Namoz o'qiydi, zakotini beradi, ehsonini qiladi, lekin ish yurishmayapti. Nima dedilar payg'ambarimiz alayhissalom, bilasizmi? Rasulimiz alayhissalom u yigitga qarab, ota-onangni haqqiga duo qilib turasanmi dedilar. Ya shuni qilmayman ekan dedilar. Ala dedilar. Ogoh bo'l. Ota-onasini haqqiga duo qilmagan odamni Alloh qashshoq qilib yuboradi dedilar. Ota-onangiz haqqiga duo qilib turing. O'tib ketganda emas, hayot bo'lib turganda ham azizlar. Ko'pchilik ota-onaga duo qilish desa, faqat o'tgandan keyin duo qilish tushunar ekanlar. Allohim rahmatingga olgin gunoh. Yo'q azizlar. Ota-ona sizni 24 soat duo qiladi. Lekin siz o'zingizga o'zingiz savol bering, hayot bo'lib turgan ota-onamiz uchun necha marta duo qilyapmiz?